Assalomu alaykum. Mening ismim Boltayev Ali Mardon. Men mana shu yerdagi Samarqand turistik markazidagi Samarqand Regency Amir Temur mehmonxonasida ichki xavfsizlik xizmatida ish olib boryapman. Mening oldingi ish joyim Samarqand proyektli firmada oldin ishlaganman. Men bu yerda ishlashimning asosiy maqsad bu yerda ko'p turistlar keladi, ular bilan muloqotda bo'lib, ularga yordam berib ishlashimdan maqsad. Men mana shunday turistik markazda ishlayotganimdan faxrlanaman. Yana shuni ham aytmoqchimanki, men prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga ham juda ham kattadan katta rahmatimni aytaman. Nimaga deganda, imminna O'zbekistondan 12 viloyatdan ichidan bizning shahrimizni, ya'ni Samarqandni tanlagani uchun men prezidentimizga kattadan katta rahmat aytib qolaman.